Shu shablon formulani bir ustadan ko'rib o'rgangan shogird darrov usta bo'ladi. Agar shu qoidalardan, shu instrumentlarni ishlatishdan, mana shu materialda tabiatidan bexabar odam qoqilaveradi, so'qilaveradi, ehtimol umrini oxirigacha topadi u formulani, yo topmaydi. Hozirgi kunda odamlarni rizq topishlikda qilayotgan harakatlarni ham shunga o'xshatsa bo'ladi. Birodarlar, dinimizda hamma narsa aniq chizib qo'yilgan. Xuddi karrani singari aniq hamma yo'q. Rizq topishlik masalasi ham shuning ichida. Kelinglar, dinimizda nima deyilgan? Razzoq subhanahu va taolo beradimi bizni rizqimizni? Modomiki shunday ekan, kelinglar, qanday muomala qilish kerakligini o'rganib olaylik. Alloh taolo aytadi: kim Allohdan qo'rqsa, u zot uning uchun barcha g'am kulfatlardan chiqar yo'lni paydo qilur va uni o'zi o'ylamagan tomondan rizqlantirur. Demak, bugungi mavzuyimiz nima ekan? Razzoq subhanahu va taolo. Bugungi mavzuyimiz birodarlar, rizq mavzusi ekan. Gohida bir bandani oldida hamma eshiklar berkilib qoladi. Tijorat eshigi ham, hunar eshigi ham, hamma eshik qulf. Bosh qotib qoladi. Qayoqqa qo'lini cho'zmasin, qo'li yetmaydi. Qayoqqa boshini urmasin, eshik ochilmaydi. Shunda nima qilish kerak?